Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan fizika darsini davom ettiramiz. O'tgan mavzuni takrorlab, berilgan topshiriqlarni bajarib oldingizmi? Barakalla. Unda daftar, kitob, ruchkalarni olib, bugungi mavzuyimizni yozib olamiz. Bugungi mavzuyimiz jismlarning harakati. Asosiy tushunchalar: mexanik harakat, harakatning nisbiyligi, sanoq jism hamda sanoq sistemasi. Demak, biz siz bilan o'tgan darsda mexanikaning qanday paydo bo'lishi hamda mexanikaga hissa qo'shgan olimlarimiz nimalar bajargan, nima ishlar qilganliklari haqida ma'lumotlar berib o'tgan edik. Keling, o'tilgan mavzuni takrorlab olaylik. Yer olam markazida bo'lib, uning atrofida quyosh va oyning aylanishi, yuqoriga otilgan jismning yerga tushishini aytgan Yunon olimi kim edi? Qani aziz o'quvchilar, ushbu olim kim edi? Demak, bu olimimiz miloddan avvalgi 384-322 yillarda yashab ijod qilgan olim Aristotel edi. To'g'ri. Abu Ali ibn Sino o'z asarlarida sabab va oqibat deb nimani nazarda tutgan edi? Xo'sh, aziz o'quvchilar, Abu Ali ibn Sino jismlarning harakati uning massasi va o'zaro ta'siriga bog'liq deb atab, sabab va oqibat deb nimani nazarda tutgan edi? Barakalla. Demak, sabab deb kuchni, oqibat deb tezlikni nazarda tutgan edi. Va biz siz bilan mexanika rivojiga hissa qo'shgan olimlarimiz bilan tanishib oldik. Demak, bular Aristotel, Arximed, Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino, Isaac Newton hamda Galileo Galilei edi. Aziz o'quvchilar, biz bu yil siz bilan fizikaning mexanika bo'limini chuqur o'rganamiz. Demak, mexanika bo'limi fizikaning poydevori hisoblanadi. Undan so'ng biz fizikaning boshqa bo'limlarini ketma-ket o'rganishni boshlaymiz. Demak, mana shu mexanika bo'limini biz mustahkam o'rgansak, fizikaga doir bilimlarimiz, ya'ni fizika bilimlar uyimiz mustahkam hamda baquvvat bo'ladi. Mexanika aslida 3 bo'limdan iborat. Demak, bular kinematika, dinamika hamda statika. Xo'sh, kinematikada jismlarning nimasi o'rganiladi? Xo'sh, kinematika bizga nimani o'rgatadi? Kinematika jismlarning harakatini o'rgatuvchi bo'limdir. Dinamika esa harakatning sababini o'rgatadi. Misol uchun, daraxtdan bargning uzilib tushishi bu harakat. Koptokni tepganda koptok harakatga keladi. Xo'sh, nima uchun daraxtdan barg uzilib yerga tushadi? Nima uchun koptokni tepganda koptok yuqoriga harakatlanib va yana yerga tushadi? Mana shu savollarga javob berishda dinamika bo'limi bizga yordam beradi. Va statika tinch turgan jismlarning holati, ya'ni ular nima uchun tinch turadi va ularning tinch turganiga nima sabab bo'ladi? Mana shularga statika bo'limi javob beradi. Demak, biz kinematika bo'limida asosiy tushunchalar: moddiy nuqta, sanoq jism, sanoq sistemasi hamda trayektoriya haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Demak, moddiy nuqta deb nimaga aytiladi? Sanoq jism nima? Sanoq sistemasi nima? Trayektoriya nima? Demak, biz siz bilan kinematika bo'limida shular haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Va albatta, asosiy kattaliklar mavjud. Demak, biz o'rganamiz. Yo'l bu kattalik. Mashina qanchadir masofa yo'l yurdi. 500 km, 100 km, demak, bu kattalik son qiymatga ega. Biz siz bilan o'rganamiz ko'chish, ya'ni avtobus qayerdan qayerga ko'chdi. Demak, A nuqtadan B nuqtaga ko'chdi. Bizga qiymatini ko'rsatadi. Asosiy kattalik, demak, bu son qiymati ma'lum. Vaqt, vaqt ham bu kattalik. Demak, 1 soat, 2 soat harakat qildi. Va keyingisi tezlik. Demak, velosiped 10 metr taqsim sekund tezlik bilan harakat qildi. Bizga son qiymatini ko'rsatadi. Bu ham kattalik. Va yana siz bilan o'rganamiz tezlanish. Demak, jismlarning tezlanishi, tekis tezlanuvchan, tekis sekinlanuvchan, bularga doir ma'lumotlarga ega bo'lamiz.
Aziz o'quvchilar, kinematika so'zi yunoncha kinematos so'zidan olingan bo'lib, harakat degan ma'noni bildiradi. Xo'sh, qanday harakat? Albatta, mexanik harakat. Demak, jism harakat qilganda o'zining vaziyatini o'zgartiradi. Xo'sh, velosipeddagi bola harakatdami? Yo'q, u tinch turibdi. Demak, u harakat qilganda o'zining vaziyatini boshqa jismga nisbatan o'zgartiradi. Nima deb o'ylaysiz? U o'zining vaziyatini daraxtga nisbatan uzoqlashtirdi, uyiga nisbatan yaqinlashtirdi. Demak, bu holda mexanik harakat qildi. Harakatning nisbiyligi. Demak, biz tinch turganimizda yoki yerga nisbatan jismlarning tinch turganini bu tinch turgan deb aytamiz. Yo'q, albatta. Jism yerga nisbatan tinch turgan bo'lsa, u boshqa, demak yer harakatda bo'lganligi uchun uning harakati yoki tinchligi bu nisbiy ekan. E'tibor beramiz. Qayiqdagi bola qayiqqa nisbatan tinch turgan bo'lsa, sohilga nisbatan u harakatda. Demak, harakat ham nisbiy ekan. Aziz o'quvchilar, eslab qolamiz va daftarimizga yozib olamiz. Demak, jismlarning mexanik harakati deb uning vaziyatini boshqa jismlarga nisbatan o'zgartirilishiga aytiladi. Demak, jism o'zining vaziyatini boshqa jismga nisbatan o'zgartirdi, u mexanik harakat qildi degani. Barcha jismlarning harakati nisbiy bo'lib, ularning tinch turishi ham nisbiy ekan. Demak, yana eslab qolamiz. Jismning harakati yoki tinch holati qaysi jismga nisbatan kuzatilayotgan bo'lsa, o'sha jism sanoq jism deb ataladi. Demak, mana shu yerda e'tibor beramiz. Jismlarning harakatini kuzatayotgan vaqtda biz qaysidir jismga nisbatan nazarda tutsak, demak, o'sha jism sanoq jism deb ataladi. Ushbu jismning harakatini kuzatadigan bo'lsak, bu yerda velosipeddagi bolaning harakatida sanoq jism deb biz nimani olamiz? Albatta, bu yerda sanoq jism deb daraxtni olishimiz mumkin. Raketaning harakatini kuzatamiz. Bu yerda raketaning harakatida sanoq jism deb biz albatta yerni olamiz. Aziz o'quvchilar, ana endi mavzuni mustahkamlashga doir bir nechta savol va topshiriqlar berib o'taman. Demak, agar aravacha (10 m/s) tezlik bilan harakatlanayotgan bo'lsa, uning ustidagi bola 1 m/s tezlik bilan harakat qilayotgan bo'lsa, aytingchi, shu yerda bola aravachaga nisbatan qanday tezlik bilan harakatlanyapti va bola daraxtga nisbatan qanday harakatlanmoqda? Xo'sh, o'ylab ko'rdingizmi? Demak, bu yerda bola aravachaga nisbatan 1 m/s tezlik bilan harakatlanadi. Daraxtga nisbatan esa 10 m/s qo'shamiz 1 m/s-ga barobar bo'ladi 11 m/s. Demak, bola daraxtga nisbatan 11 m/s tezlik bilan harakatlanar ekan. Bu esa harakatning nisbiyligini bildiradi. Aziz o'quvchilar, ana endi mustaqil bajarish uchun ushbu topshiriqni yozib olamiz. Yunon olimi Ptolemey quyosh yer atrofida aylanadi deb hisoblagan. Polshalik olim Kopernik esa yer quyosh atrofida aylanadi degan fikrni ilgari surgan. Sizningcha qaysi olimning fikri to'g'ri? Albatta, fikringizni asoslab bering. Va ikkinchi topshirig'imiz bu amaliy bajariladi. Demak, siz bir xil mustahkamlikka ega bo'lgan, pishirilgan ikkita bir xil tuxum olasiz. Ularning bir xil tomonlarini bir-biriga to'g'rilab,
Birincisini tinch holatda tutib turasiz va ikkinchisi bilan birinchisiga zarb berasiz. Sizningcha bunda tinch turgan tuxum sinadimi yoki zarb bergan tuxumni? Demak, ushbu topshiriqni bajarib, qaysi tuxum birinchi sinishini yozib, izohlab berasiz. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilib, qo'lingizni tez-tez sovunlab yuvishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.
Salom aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan geometriya darsida navbatdagi mavzuni o'rganamiz. Mavzuimiz eng sodda geometrik shakllar. Nuqta, to'g'ri chiziq va tekislik mavzusida gaplashamiz. Bu mavzuni yoritishdan avval o'tilgan mavzuimizni bir esga olamiz. Demak, geometriyaga oid dastlabki ma'lumotlar qayerda paydo bo'lgan? Avvalgi darsimizda biz bunu juda ham qiziqarli qilib o'rgandik. Geometriyaga oid dastlabki tushunchalar qadimgi Misrda paydo bo'lgan. O'ylaymanki, siz bunu darrovgina bilib oldingiz. Ikkinchi savol. Geometriyaga oid dastlabki ma'lumotlar qanday paydo bo'lgan? Yuqoridagi savolda qayerda, keyingi savolimizda esa qanday paydo bo'lgan? Ekinzorlarni qayta taqsimlash va soliq miqdorlarini aniqlash uchun maydonlarni belgilash va o'lchash ishlarini bajarish fanning paydo bo'lishiga sabab bo'lgan ekan. Endi keyingi savol. Geometriya so'zi qanday ma'noni anglatadi? Siz demak buni topib bo'ldingiz. Qani, tekshirib olamiz. Geometriya bu yunoncha so'z bo'lib, geo yer, metriya o'lchayman degan ma'noni anglatadi. Keyingi savolimiz. Geometriya nechta bo'limdan iborat? Biz bunu juda ham mukammal alohida uyga vazifada ham berilgan edi. Geometriya 2 bo'limdan iborat. Planimetriya va stereometriya bo'limlari. Demak, planimetriya 2 o'lchamli shakllarni o'rganuvchi bo'lim, stereometriya esa 3 o'lchamli shakllarni o'rganuvchi bo'lim edi va bu chizmalarimiz 2 o'lchamli geometrik shakllar, bu esa 3 o'lchamli geometrik shakllar edi. Bir eslab oldingiz siz bilan. Ana endi geometriya bilan shug'ullangan buyuk vatandoshlarimizdan kimlarni bilasiz? Demak, geometriya bilan ko'pchilik mashhur olimlarimiz shug'ullanishgan. Aynan shularning ichida vatandoshlarimizdan kimlarni bilasiz? Muhammad al-Xorazmiy, Ahmad al-Farhoniy, Abu Rayhon Beruniy va Abu Ali ibn Sinolarni bemalol aytib o'tsak bo'ladi. Va yana bunga qo'shimcha qilib Mirzo Ulug'bekni ham qo'shib qo'ysak juda ham a'lo bo'ladi. Endi bugungi mavzuimiz, bugungi siz bilan gaplashadigan mavzuimiz eng sodda geometrik shakllar va bu shakllarimiz 3ta. Nuqta, to'g'ri chiziq va tekislik. Demak, qarang. Nuqta, to'g'ri chiziq va tekislik geometriyaning eng asosiy tushunchalari hisoblanadi. Bunda geometriya fanining dastlabki tushunchalari bo'lgani uchun ularga ta'rif berilmaydi. Ya'ni birinchi tushunchalarimiz va shuning bilan birga ular boshqa tushunchalarni kiritish uchun poydevor vazifasini bajaradi. Ya'ni aynan shu tushunchalar orqali keyingi mavzular yoritilar ekan. Xo'p, endi ekranimizga e'tibor bering. Aynan nuqta. Biz bilamiz nuqta nimaligini, lekin uni qanday qilib geometrik ma'nosi borligini keling bilib olaylik. Qalam uchini qog'ozga, bo'rni doskaga tekkizganda qolgan iz yoki osmondagi yulduzlarni olib qaraydigan bo'lsak, ular ko'zimizga shu qadar kichik ko'rinadiki, ularning o'lchamlarini hisobga olmasa ham bo'ladi. Ularni o'lchashning iloji yo'q. Demak, bu bizga nuqtani berar ekan. Nuqta o'lchamlarini hisobga olmasa bo'ladigan juda kichik narsalarning geometrik timsoli. Yevklid o'zining negizlar deb nomlangan asarida nuqtani hech bir qismga ega bo'lmagan shakl sifatida ta'riflagan. Ya'ni Yevklidning negizlar asarini biz avvalgi darsimizda siz bilan gaplashgan edik. Xo'p, endi qarang. Nuqta geometriyada katta harflar bilan belgilanadi. Ya'ni mana nuqta, unda faqat katta harflar bilan belgilanadi va buning o'qilishi A nuqta, B nuqta, S nuqta tarzida o'qilar ekan. Keyingi tushunchamiz eng sodda geometrik shakllardan to'g'ri chiziq.
Doğru çizikni bir tasavvur qiling. Doğru çizik, avtomobil yo'li bo'ylab tortilgan çizikler. Mana bunday belgilerga ko'p duch kelgansiz. Demek ana o'sha çizikler, doğru çizikler. Ustunlar orasida tarang tortilgan iplar, osmonga qarab yo'naltirilgan yoritgich nuri, qog'ozning cheti kabi shakllarning geometrik timsoli bu doğru çizik doğrusida tasavvur beradi. Tushunarli bo'ldimi? Demek sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mana doğru çiziklarimiz chizmida tasvirlangan. Demek yorug'lik nuri doğru çizik bo'ylab tarqaladi. Aslida doğru çizik cheksiz shakldir. Biz uni qog'oz, sinf doskada tasvirlanganda kichik bo'lagini chizish bilan cheklanamiz. Va kichikkina kichraytirib chizamiz degan ma'noda bayon qilingan. Va bu qanday o'qiladi? A, B to'g'ri chiziq, C, D to'g'ri chiziq. Agar kichkina harfdan berilgan bo'lsa, bittagina harf bilan ifodalasak ham bo'laveradi. Ya'ni M to'g'ri chiziq, K to'g'ri chiziq, L to'g'ri chiziq va hokazo. To'g'ri chiziq nimaligini tushunib olgan bo'lsangiz, ana endi navbatdagi eng sonda geometrik shaklimiz bizda tekislik berilgan. Tekislikni, demek qanday tasavvur qilamiz? Pol, stol usti qismi, devor, shift, daftar varag'i, sokin ko'ldagi suv sathi kabilarning geometrik timsoli tekislik bo'la oladi. Mana bu stolimizning ham usti qismi bemalol tekislik desek bo'ladi. Ya'ni ekranimizni ham biz tekislik deb nomlasak bo'ladi. Endi u geometriyada qanday yuritiladi? Manbalarda tekislik paralelogram ko'rinishida tasvirlanib, grek alifbosidagi alfa, beta, gamma kabilar bilan belgilanadi va bu chizmada mana bu ko'rinishda bo'ladi. Mana paralelogram ko'rinishida tekislikni belgilab oldik va bu alfa belgisini qo'yib, nomlanishi alfa tekislik deb yuritilar ekan. Demak, planimetriyaning asosiy aksiomalar. Bu aksiomalarni birinchisi, diqqat bilan tinglang. Aksioma nima edi? Aksioma isbot talab qilinmaydigan tushuncha. Demak, eshitamiz. Tekislikda qanday to'g'ri chiziq olinmasin, bu to'g'ri chiziqqa tegishli bo'lgan nuqtalar ham, tegishli bo'lmagan nuqtalar ham mavjud. Mana tekisligimizni oldik va bu tekislikka to'g'ri chiziqni kiritdik. Mana A to'g'ri chizig'ini kiritdik. Kichik A bilan belgiladik. Bunda A nuqta bor va B nuqta bor. Endi aksiomada nima deyilgan? Tekislikda to'g'ri chiziqqa tegishli bo'lgan va tegishli bo'lmagan nuqtalar mavjud. Va bu qanday ko'rinishda yozilar ekan? A nuqtamiz A to'g'ri chiziqqa tegishli, mana tegishlilik belgisi. B nuqtamiz endikisi A to'g'ri chiziqqa tegishli emas. Ya'ni to'g'ri chiziqdan tashqarida yotgani uchun ana shunday belgilar kiritiladi. Ikkinchi aksioma bilan tanishamiz. Har qanday ikki nuqtadan faqat bitta to'g'ri chiziq o'tadi. Buni bilasiz, lekin buni albatta chizmada biz tasvirlab berishimiz kerak. Shuning uchun bunday ko'rinishlarni biz geometriya darsligida o'rganamiz. Mana har qanday ikkita nuqtadan faqat bittagina to'g'ri chiziq o'tishini tasvirlab berdik va 3-chi aksiomamiz har bir to'g'ri chiziq tekislikni 2 bo'lakka, 2 yarim tekislikka ajratadi. Demak, qarang. Mana to'g'ri chiziq tekislikni paralelogram ko'rinishida oldik va to'g'ri chiziq o'tkizdik va bu to'g'ri chizig'imiz 2 tekislikka ajratdi. Alfa yarim tekislik va beta yarim tekislik. Ana endi siz bilan darsligimizning 9-chi betida joylashgan 6-chi masalaga diqqatingizni qarating. Geometriya fanida topshiriqlarni bajarish uchun masalaning shartini kamida 3 marta o'qishimiz kerak. C to'g'ri chiziq chizing va unda A nuqtani belgilang. C to'g'ri chiziqdan farqli AB to'g'ri chiziq o'tkazing. B nuqta C to'g'ri chiziqda yotadimi? Demak, savol berilgan. Mana C to'g'ri chiziq chizdik. C to'g'ri chiziqda unda A nuqtani belgilang deyilgan. Mana A nuqtani belgilab oldik.
S doğru çizikten farklı bo'lgan AB doğru çizik çizeyim. Yani AB doğru çizik o'tkazdik ve bunu B bilan belgiledik. Savolda B nokta S doğru çizikte yotadi mi deyilgan. Demek ahamiyat bering. S doğru çizikka tegishli mi bu? Demek bunun cevabı B nokta S doğru çizikte yotmaydi. Bunun çizmesi xuddi shu ko'rinishda bo'lishi kerak. Bugünkü mavzuyumuz sizge tushunarli bo'ldi mi? Agar sizge tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni oling. Darslikning 9-betida joylashgan 3-chi, 5-chi, 7-chi, 9-chi, 11-chi topshiriqlarni bajaring. Yuqorida siz bilan bajargan vazifamizdan albatta siz foydalaning. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Harakatlar strategiyasi haqida nimalarni bilishimiz kerak? O'zbekistonni rivojlantirishning yo'l xaritasini ko'z oldingizga keltiring. Bilasizki, yo'l xaritasi manzil va maqsadga olib boruvchi reja degan. 2017-yilda siz va bizning vatanimiz O'zbekiston o'zi uchun 5 yillik rivojlanish xaritasini tuzib oldi. Unda 5 ta bosqich va 5 ta yo'nalish bor. Bu ulkan rejalar xaritasi 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi deb ataldi. Agar harakatlar strategiyasini bir necha yillik bosh reja deb hisoblasak, har yili unga muvofiq davlat dasturi qabul qilinadi. 2017-yil xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili bo'lgan. Prezident virtual qabulxonasi haqida eshitgansiz. Ana shu portal orqali million aholining murojaatlari o'rganildi. Xalq qabulxonalarida odamlar tashvishlariga quloq tutildi. Ularning muammolariga yechim topildi. Ushbu yilda tushgan murojaatlar va takliflardan kelib chiqqan holda 2018-yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb nomlandi. Harakatlar strategiyasi asosida barcha yo'nalishlarga zamonaviy ilm-fan yutuqlari, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni joriy etishga, tadbirkorlar va tashabbuskorlarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor kuchaydi. Biz hozir harakatlar strategiyasining 3-chi yili, ya'ni 3-chi bosqichidamiz. Investitsiya taraqqiyot va iqtisodiyotning qon tomiri. Shuni inobatga olgan holda, bu yil esa faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili deb nomlandi va harakatlar strategiyasiga muvofiq davlat dasturi amalga oshirilmoqda. Bilasizmi, mustaqillik yillarida O'zbekiston iqtisodiyotiga 100 milliard AQSh dollariga yaqin miqdordagi xorijiy investitsiyalar kiritilgan. Birgina o'tgan 2018-yilda esa 50 milliard AQSh dollariga teng investitsiyaviy kelishuvlarga erishildi. Bu raqamlar strategiya doirasidagi ishlarning haqiqiy ko'lamini yanada yaqqol ifodalaydi. Investitsiyaning kirib kelishi o'z-o'zidan ijtimoiy sohani ham rivojlanishiga hissa qo'shadi. Bugungi kunda yurtimizda chet el investitsiyalari hisobidan qiymati 23 milliard AQSh dollari miqdordagi iqtisodiyotning turli sohalarini rivojlantirishga qaratilgan 500 ga yaqin loyiha amalga oshirilmoqda. Xo'sh, harakatlar strategiyasidagi 5 ta asosiy yo'nalish nimalardan iborat va bu siz o'quvchilarning hayotida, oilasida qanday aks etadi? Masalan, siz ukangiz zamonaviy bog'chaga borishini, o'zingiz sharoitlari a'lo, ta'lim sifati yuqori bo'lgan maktab, kollej, litseyda o'qishni, ota-onangiz o'z ish joyiga ega bo'lib, yaxshi maosh olishini, qulay va zamonaviy uyda oilangiz bilan tinch va baxtli yashashni istaysiz albatta. Shuningdek, kelajakda O'zbekistonimiz dunyodagi rivojlangan mamlakatga aylanishni xohlaysiz. Bular amalga oshishi uchun davlat tashkilotlari doimiy ravishda kerakli qarorlar chiqarish lozim. Moliya idoralari katta mablag'lar yo'naltirish kerak. Qo'shni mamlakatlar bilan do'stlik, savdo aloqalarini yaxshilash darkor. Harakatlar strategiyasi mana shu maqsadlar amalga oshishi uchun xizmat qiladi. Rivojlanish xaritasi, ya'ni
harakatlar strategiyasining 5 ta yo'nalishiga diqqat qiling. Birinchi ustun moviy rangda va bu yo'nalish davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish deb ataladi. Bilsangiz, moviy rang osmon va toza suv ramzi. Buyuk Amir Temur bobomiz davlatining bayrog'i ham moviy rangda bo'lgan. Ikkinchi ustun esa siyoh rang. Psixologiyada bu rang ordomus, qonun ustuvorligi degan tushunchani anglatadi. Yo'nalish nomi ham shunga muvofiq. Qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish deb nomlanadi. 3-chi ustun sariq tillari. O'z-o'zidan tushungandirsiz, tillarang kuch, qudrat va boylik ramzi. Axir mamlakat taraqqiyoti iqtisod rivojisiz bo'larmi? Shuning uchun bu yo'nalish iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish deb ataladi. Tomirimizda oqayotgan hayot ramzi qizil rang esa harakatlar strategiyasining 4-chi yo'nalishini ifodalaydi. Bunda odamlar hayotini yaxshilash maqsadi bor. Shuning uchun ham bu ustunga ijtimoiy sohani rivojlantirish deb nom berildi. Va nihoyat 5-chi ustun oq rang. Unda do'stlik, tinchlik va soflikka intilishni ko'rasiz. Bu so'nggi yo'nalish xavfsizlik, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik, o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosat deb ataladi. Mana endi siz harakatlar strategiyasining yo'nalishlari bilan tanishib oldingiz. Keling endi ijtimoiy sohani rivojlantirish yo'nalishida ta'lim va fan sohasini rivojlantirishga qaratilgan islohotlarga quloq tutamiz. Zero ta'lim sohasidagi amalga oshirilgan tub o'zgarishlardan xabardor bo'lish siz bosib o'tayotgan ta'lim zinapoyalarida keyingi qadamni qo'yishga o'ziga xos yo'llanma bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz yana siz bilan zoologiya darsini o'rganamiz. Hurmatli o'quvchilar, bugungi yangi mavzu hayvon organizmi tuzilishi, hayvonlarni klassifikatsiya qilish. Keling o'quvchilar, o'tilgan mavzu yuzasidan berilgan topshiriqlarni bajardingizmi? O'zingiz yashaydigan hududda tarqalgan, kamyob, yo'qolib borayotgan turlarni aniqladingizmi? Ularning yo'qolib borish sabablarini-chi? Xo'p, ularni yo'qolib ketishini oldini olish uchun nimalar qila olar ekansiz? O'ylab ko'rdingizmi? Siz o'quvchilar, qarangchi, qaysi biri ortiqcha? Bu yerda hayvonlarning qanday ahamiyatiga ko'ra ortiqcha turlari keltirilgan? Bo'ri, quyon, tasqara, sirtlon. Topdingizmi? Barakalla. Bu yerda quyon ortiqcha. Chunki bo'ri, tasqara, sirtlon kabi hayvonlar kasalmand hayvonlarni, ularning qoldiqlarini yeb, tabiiy sanitarlar vazifasini bajarar edi. Endi bu yerda kana, burga, ari, bit. Bu yerda qaysi ortiqcha? Albatta, topdingiz. Ari, chunki kana, burga va bit qon suruvchi parazit hayvonlar hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, biz o'tgan yili o'simliklar olamini o'rgangan edik. O'simlik va hayvon hujayrasini o'zaro taqqoslab o'rganib, hayvonlar haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Birinchi, o'simliklar olami haqidagi fikrlarni aytaman. Demak, o'simliklar dastlab o'troq hayot kechiradi. Ikkinchidan, ular avtotrof oziqlanadi, ya'ni fotosintez jarayonida anorganik moddalardan organik moddalar sintezlaydi. Keyin yana ularda hosil qiluvchi asosiy to'qimalar mavjud. Bu esa hayvon hujayrasida yo'q. Endi hayvonlarga keladigan bo'lsak, hayvonlar faol hayot kechirish xususiyatiga ega. Sababi ularda harakat organlari mavjud. Ular oziqlanishiga ko'ra ham o'simliklardan farq qiladi. Hayvonlar gidrotrof usulda oziqlanadi, ya'ni tayyor mahsulotlar bilan oziqlanish xususiyatiga ega. Agar ikkalasidagi umumiy xususiyatni oladigan bo'lsak, har ikkalasi ham hujayralardan tuzilgan. Har ikkalasining hujayrasining kimyoviy tarkibi bir xil. Har ikkalasi ham o'sish, rivojlanish xususiyatiga ega. Bu yerda o'simlik hujayrasi ko'rsatilgan. O'simlik hujayrasida tashqaridan selyuloza qo'shimcha qobiqqa ega. Chunki bu o'simliklarga tayanch vazifasini bajaradi. Yana o'simliklarda fotosintez jarayonida ishtirok etuvchi plastidalar mavjud.
Yana o'simliklardagi vakolalar hayvonlarda uchramasligi ma'lum. Endi hayvon hujayrasiga qarang, hayvon hujayrasining ustida sellyozadan iborat qo'shimcha qobiq yo'q, lekin har ikkalasida ham yadro, mitoxondriya, Golgi kompleksi kabi organoidlar o'xshab turadi. Demak, hayvon hujayralarini o'rganadigan bo'lsak, hayvon hujayralari tuzilishi, shakliga ko'ra yassi, kubsimon, silindr simon kabi hujayralar mavjud. Hujayralarni tuzilishiga ko'rsak, nerv hujayrasi, teri hujayrasi, suyak hujayrasi va qon hujayrasi. Hammasining shakli tuzilishi har xil bo'lishiga qaramay, lekin hammasi hujayra qobig'iga, o'z yadrosiga ega ekanligi ko'rsatilgan. Faqatgina qon hujayrasida yadro mavjud emas. Botanika darslaridan ma'lumki, vazifasi va shakli o'zaro o'xshash bo'lgan hujayralar yig'indisi to'qima deb atalardi. Hayvon hujayrasida epiteliy to'qimasi, yassi, kubsimon, kiprikli va silindrsimon hujayralarga bo'linadi. Bu organizmga himoya, tashqi muhitdan zararlanishini oldini olishda ishtirok etadi. Chuvalchanglarning tana sirtidagi kutikula qoplama, bug'moyoqliklarning ustidagi xitin qoplama yoki umurtqali hayvonlarning juni aynan o'sha teri epiteliy to'qimasidan hosil bo'lgan. Mana bu yerdagi kubsimon hujayralar esa oshqozon, ichak, ichki a'zolar sistemasini ichki tomondan o'rab tashqi zararlanishdan saqlab turadi. Silindr simon hujayralar esa aynan buyrak hujayralarini tashkil qiladi. Muskul to'qima xillari. Muskul to'qimalari organizmda 3 xil ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni skelet muskullari, kundalang yo'lli muskullar, silliq tolali muskullar hamda kundalang targ'il muskullar uchraydi. Ularda ko'rib turibsiz, skelet muskullarni bekorga aytilmaydi. Aynan tayanch harakatlanish skeletiga yopishgan bo'lib, bevosita harakat a'zolariga tana harakatini ta'minlaydi. Bularda hammasida kundalang yo'lli chiziqlar va ko'p yadroli bo'lishi bilan farqlanadi. Bu muskullarning qisqarishi hayvonning xohishiga bog'liq. Agar hayvon yuguraman desa, xohlasa yuguradi, xohlamasa to'xtab qoladi yoki sizdan qochishi mumkin. Aynan uning harakatini bevosita skelet muskullari, kundalang muskullar boshqaradi. Endi silliq tolali muskullar esa bular duksimon, ingichka, uzun shaklda bo'lib, bitta yadroga ega bo'ladi. Silliq tolali muskullar ichki organlarda joylashgan bo'lib, hayvon ixtiyoriga bo'ysunmaydi. Bundan tashqari, biriktiruvchi va nerv to'qimalari ham mavjud bo'lib, aynan nerv to'qimasi neyron va neyrogliyadan iborat bo'ladi. Nerv to'qimasini ushbu to'qimalardan farqi, ularda bitta uzun akson o'simtasi bo'ladi. Nerv to'qimasi organizmning tashqi va ichki muhitga ta'sirlariga qabul qiladi va javob beradi. Biriktiruvchi to'qima esa tayanch harakat tizimi, organizmda oziq moddalar va qonni tashish, to'qima va organlarni o'zaro bog'lash vazifalarini bajaradi. Aynan skelet tuzilishi, suyak, tog'ay, qon, limfa suyuqliklari biriktiruvchi to'qimadan tuzilgan bo'ladi. Hurmatli o'quvchilar, biz dars avvalida gaplashganimizda tuzilishi, vazifasi o'xshash bo'lgan hujayralar to'qimalarni hosil qilar edi. Lekin organlar bir necha to'qimalardan tuzilgan bo'ladi. Mana bu yerda itning ko'zi bitta organ, qizilunkachi bitta organ, oyoqlari bitta organ bo'lishi mumkin. Lekin ular hammasi har xil hujayralardan tuzilgan. Hujayralar to'qimalarni, to'qimalar organlarni, organlar esa organlar sistemasini hosil qiladi. Bu yerda ovqat hazm qilish sistemasini o'rganadigan bo'lsak, og'iz bo'shlig'idan boshlanadi. Til, tish, og'iz bo'shlig'i hazm qilish sistemasining boshlang'ich qismi. Undan keyin qizilunkach, oshqozon, jigar va ichaklar aynan hammasi yig'ilgan holatda bitta funksiyani, ya'ni hazm qilish vazifasini bajaradi. Bu ovqat hazm qilish sistemasi deyiladi. Xuddi shuningdek, qon aylanish, nerv sistemasi, ayrish kabi sistemalar mavjud bo'ladi. Biologiya fanida o'zaro o'xshash va qarindosh bo'lgan hayvon organizmlarini guruhlarga yoki taksonlarga bo'lib o'rganiladi. Hayvonlarni taksonlarga bo'lib o'rganishni sistematika fani shug'ullanadi. Sistematika fani bu yerda asosiy taksonlar tip, sinf, turkum, oila, urug', tur.
Bir qancha turlar yig'ilib, urug'ni hosil qiladi. Urug'lar o'z navbatida oilalarni hosil qiladi. Oilalar turkumlarga, turkumlar sinflarga, sinflar esa tiplarga bo'linadi. Xuddi shunday tartibda biz hayvonot olamini vakillarini sistemaga solib, tartib bilan oddiydan murakkabga qarab o'rganib boramiz. Mana xuddi shu hozirgi solingan tartibni biz kulrang bo'ri misolida o'rganamiz. Endi qarang, buning tur kulrang bo'ri. Urug' bo'ri. Chunki bo'ri urug'iga oq bo'ri, cho'l bo'risi kirishi mumkin. Endi ular oila bo'risimonlar oilasiga birlashtirilyapti. Bo'risimonlar oilasida tulkilar bo'lishi mumkin. Keyin ular endi o'z navbatida turkum, yirtqichlar turkumiga Ya'ni o'txo'r hayvonlar bilan oziqlanuvchi hamma turkum vakillari yirtqichlar hisoblanadi. Endi ularning hammasi sut emizuvchilar sinfiga, tip esa xordalilar tipiga birlashtiriladi. Hayvonlar turli xil yashash muhit sharoitiga moslashadi. Shuningdek, hayvonlarni tashqi muhit sharoitiga moslashishiga ko'ra sovuqqonli va issiqqonli hayvonlar mavjud bo'ladi. Sovuqqonli hayvonlar, bu yerda umurtqalilar misolda ko'rsatdik, baliqlar, toshbaqalar, sudralib yuruvchilar, ilonlar kabi, yo bo'lmasa amfibiyalar, qurbaqalarning hammasi sovuqqonli hayvonlar hisoblanib, aynan bularning harakati tana muhit sharoitiga bog'liq bo'ladi. Bular masalan qishda hech kim qurbaqani yoki toshbaqalarni ko'rmagan. Sababi ular kun haroratiga, agar tashqi muhit harorati issiq bo'lmasa, ular o'z-o'zidan karaxt holga keladi va uzoq vaqt uyquga ketishi mumkin. Lekin baliqlarda doimiy suzish bo'ladi, sababi suvning issiqlik o'tkazuvchanlik xususiyati yuqori bo'lgani uchun. Endi issiqqonli umurtqalilar bularning faol harakati tashqi muhit sharoitiga bog'liq emas. Chunki tana harorati ular qoni issiq bo'lganligi sababli tana harorati yuqori. Bularga sut emizuvchilar sinfi va qushlar sinfi hamma vakillari kiradi. Bularning qoni issiq bo'lib tashqi muhit sharoitiga bog'liq bo'lmaganligi sababli bular yer yuzida keng tarqalgan jonivorlar hisoblanadi. Mustahkamlash topshiriqlari. Hurmatli bolajonlar, o'zlaringiz hayvon va o'simlik hujayrasini mustaqil taqqoslay oling. O'zaro o'xshash va farqli tomonlarini daftaringizga yozing. O'simlik va hayvon hujayrasini rasm daftaringizga chizing va bu orqali o'zingizning iqtidoringizni oshiring. Endi to'qimalarni vazifalari bilan juftlang. Bu yerda juft to'tiqush sizga savol beradi. Epiteliy biriktiruvchi muskul. Epiteliy o'z navbatida himoya vazifasini bajaradi. Muskul to'qimasi esa harakatni ta'minlaydi. Biriktiruvchi to'qima esa tayanch vazifasini. Chunki aynan skelet tuzilmasi biriktiruvchi to'qimadan tuzilgan. Xuddi shu tartibdagi mavzu bo'yicha 3ta savol tuzing. Hujayra, to'qima, organ, organlar sistemasi, organizm. Bularning har biriga qanday hujayra bor? O'z to'g'risiga nomlarni yozing. Qanday to'qima xillari bor? Ularni yozing. Qanday organlar mavjud ekan hayvonlarda? Qanday to'qima mavjud ekan hayvonlarda? Ularni yozing va organizmlarga misol keltiring. Tur, urug, turkum, oila, sinf, tip. Bu takson birliklarni hamisha yodingizda saqlang. Umurtqalilar va umurtqasizlar. Umurtqali va umurtqasiz hayvonlarni qanday farq qilasiz? Ularni umurtqali, umurtqasiz deganda qanday ajrata olasiz? Yoki sovuqqonli hayvonlar, issiqqonli hayvonlar o'rtasidagi farq va o'xshashlikni ajrating. Aziz bolajonlar, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi darsda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Vazifalarni to'g'ri va to'liq bajaring. Biza tadqiqotida kreativ fikrlash. Kelajak velosipedi.
Fikrini tushunganlarning barchasi ham uni boshqalarga yetkazib bera olmaydi. O'qimishli insonlarning barchasi ham o'z bilimlarini hayotda qo'llay olmaydi. Biz bilimlarimizni hayotda qo'llay olsakgina ularning qadri bo'ladi. Pisa ham o'quvchilarning maktabda olgan bilimlarini hayotiy vaziyatlarda qo'llay olish ko'nikmasini baholaydi. 2021-yildagi tadqiqotda ilk marotaba o'quvchilarning kreativ fikrlashi ham baholanadi. Hozir siz bilan kreativ fikrlashga oid kelajak velosipedi nomli topshiriq bilan tanishamiz. Aziz o'quvchilar, Pisa platformasi mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. E'tibor berib qarasangiz, ekranning yuqori qismida bir nechta tugmalar bor. Mana bu tugma yordam tugmasi. Savol paydo bo'lsa, undan yordam olishingiz mumkin. Chetdagi ikkita tugma orqali oldinga yoki keyingi sahifaga o'tishingiz mumkin. Endi esa kelajak velosipedi topshirig'ining birinchi savoli bilan tanishamiz. Kelajak velosipedini tasavvur qilib ko'ring. Standart velosipedni yaxshilash uchun 3 ta original takomillashtirish haqida o'ylang. Bu g'oyalar bir-biridan farq qilish kerak. Har bir g'oya qanday ishlashini aniq tushuntirishingiz hamda o'zingiz foydalanadigan texnika va vositalarni aniq ifodalang. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqni bajarish uchun taklif etadigan 3 ta g'oyangizni mana bu kataklarga yozishingiz kerak. Hayolingizga turli ajoyib g'oyalar kelganligi aniq. Keling, biz ham ayrim g'oyalarni keltiramiz. Birinchi g'oya smart velosiped. Bu velosipedda gadjetlar o'rnatilgan bo'lib, maxsus braslet yordamida boshqariladi. Bunda velosipedda akkumulyator o'rnatiladi hamda akkumulyator quyosh panellari orqali quvvatlantiriladi. Akkumulyatorda to'plangan energiyadan gadjetlarni ishlatishda foydalanadi, ya'ni yoritgich chiroqlarini ishlatishda, telefonni quvvatlashda, rul va pedalni quflab qo'yishda kerak bo'ladi. Ikkinchi g'oya uchuvchi velosipedlar. Bu velosipedlarning ramasi maxsus aviasozlik sohasida ishlatiladigan duraluminiydan yasaladi. Qanotlariga esa quyosh panellari o'rnatiladi. Akkumulyatorda to'plangan energiya elektr dvigatelga uzatiladi va uni harakatga keltiradi. 3-chi g'oya suvda katamaranga aylanadigan velosiped. Bu velosipedlar ramasida maxsus havo kamerasi bo'lib, suvga kelganda qutqaruv chambaragiga o'xshab ochiladi va katamaranga aylanadi. Kelajak velosipedi topshirig'ining 2-chi savoli bilan tanishamiz. Do'stlaringizdan biri yuksak texnologiya asosida yaratilgan kelajak velosipedi qimmat bo'lishi aniq. U o'g'irlikdan ham himoyalangan bo'lishi kerak degan fikrda. U yuzni aniqlashni ta'minlaydigan dasturga ega kamerani qisqich yordamida rulga o'rnatishni taklif qilmoqda. Kamera boshqa kimdir velosipedda ketayotgan bo'lsa, velosiped egasining telefoniga xabar yuboradi. Do'stingizning g'oyasini yanada samaraliroq qilish hamda takomillashtirish uchun velosiped og'irligini kamaytiradigan qo'shimcha taklif bering. Taklifingiz aniq bo'lsin. Do'stingizning g'oyasini yanada takomillashtirish borasidagi taklifingizni quyidagi katakka yozing. Bu topshiriqqa ham har bir o'quvchining o'z yondashuvi, o'z g'oyasi bor. Pisa tadqiqotida eng original g'oyalar qabul qilinadi va yuqori baholanadi. Keling, javob berishga harakat qilamiz. Velosiped og'irligini kamaytirish maqsadida velosipedning ramasi aviasozlik sohasida ishlatiladigan duraluminiydan yasash kerak. Endi esa so'nggi 3-chi savol bilan tanishamiz. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak emas. Velosiped pedalidan qayta foydalanishning yoki pedalning boshqa vazifani bajarishning original usulini taklif qiling. G'oya shu qadar original bo'lsinki, bu g'oya ko'p o'quvchilarning xayoliga kelmasin. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqda shunday g'oya taklif etishimiz mumkin. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak bo'lmaydi. Agarda bu velosipedga giroskopik motor o'rnatilsa, g'ildirakning o'zi generatorga aylanadi. Bunda energiya hech qanday uzatish qurilmalarisiz uzatiladi. Energiyaning aylanishi orqali velosiped harakatlantiriladi. Pedaldan harakatni boshlash va tormoz uchun so'nuvchi magnitni boshqarish hamda magnit qutblarini o'zgartirishda foydalanadi. Aziz o'quvchilar, sizda bu savolni bajarish uchun bundan ham ajoyib, bundan ham kreativroq g'oya borligiga ishonchimiz komil. Shuni yodda tuting. Agar ibtidoiy odamlarning kreativ fikrlashi bo'lmaganida edi, ikkita chaqmoq toshni bir-biriga urib, olovni, Thomas Edison elektr lampasini, Leonardo da Vinci parashutni ixtiro qilmagan bo'lar edi. Sizlarning har biringiz misoli olmos. Qirralaringizni charxlasangiz, brilliantga aylanasiz. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Barchangizni yangi o'quv yili bilan tabriklayman va O'zbekiston tarix 7-sinf darsimizni, 1-chi darsini boshlaymiz. Demak, bugungi darsimizning mavzusi diyorimiz,
jahon sivilizatsiyasi beshiklaridan biri deb nomlanadi. Darsimizda avvalida biz o'quv yili davomida qanday tashkillashtirishimizni darslarimizda va olingan bilimlaringizni qanday tarzda mustaqil bajarish orqali mustahkamlab borishingizni kelishib olsak. Odatda biz har birimiz darsni yakunida o'tilgan mavzularni mustahkamlash uchun fan daftarimizga yozib boramiz. Va tavsiya qilamanki, har bir mavzuni yozganingizda, daftaringizda, ana shu jadval asosida tayanch tushunchalarni kiritib borsangiz, ana shu har bir mavzuni mustahkam o'rganib olishingizga zamin yaratadi. E'tibor bersangiz, tayanch tushunchalar asosan tarix fanida har bir mavzuda tarixiy sanalar, tarixiy shaxslar yoki tarixiy atamalar, hattoki tarixiy hududlar sifatida ko'rsatiladi. Va jadvalimizning ikkinchi qatorida aynan keltirilgan tayanch tushunchalardan misollar, ya'ni har bir mavzuga oid misollarni yozasiz va o'sha misol uchun tarixiy sanalar bo'lsa, demak, miloddan avvalgi 328-yil va aynan shu yili uzoqda keltirasiz. Ana shu tarzda har bir darsimizni olib borsak, o'ylaymanki, o'zlashtirishingizda qulaylik va mustahkamlashda sizga foydali bo'ladi. Demak, biz darsimizni avvalida 6 sınıfta olgan barcha bilimlaringizni mustahkamlab olishga va bir takrorlab olishga harakat qilamiz. Sizga ma'lumki, 6 sınıf tarixini biz O'zbekiston va jahon tarixiga ajratib o'tmagan edik. 7 sınıfta esa biz darslarimizni O'zbekiston va jahon tarixida ajratib o'tilishini ko'zda tutilgan. Mana bilishimiz mumkinki, tarix darsida 6 sınıfta biz O'zbekiston tarixidagi voqealikni ham bayon qilib o'tgan edik. Va aynan ana shu voqealikni biz bir takrorlash olish orqali yangi o'quv yilida, demak, davom ettirishimiz uchun zamin yaratib olamiz. Sizga ma'lum, dastlab tarixda dastlabki davlatlar asosan sharqda, qadimgi sharqda yuzaga kelganligini siz bilasiz o'tgan mavzularda. Mana xaritadan e'tibor bersangiz, qadimgi davrda qadimgi Misr va Mesopotamiya hududlarida dastlab miloddan avvalgi 4-3 ming yilliklarda shahar davlatlar yuzaga keldi va sekin-astalik bilan bu shahar davlatlar birlashishi natijasida ular yirik bir davlatga aylana oldi. Aynan shahar davlatlarning o'zaro birlashishi natijasida bu hududlarda yirik davlatlar yuzaga kela boshladi. Va e'tibor bersangiz, aynan nima uchun qadimgi Misr va Mesopotamiya hududlarida davlatlar yuzaga kelgan edi? Albatta, biz oldingi darslarimizdan yodingizda bo'lsa, aynan bu hududlarda davlatlarning yuzaga kelishiga Nil daryosi yoki Mesopotamiyadagi Firot, Dashla daryolari muhim ahamiyatga ega edi. O'zbekiston tarixidan ham sizga ma'lumki, demak, O'rta Osiyo tarixi, umuman O'zbekiston, nafaqat O'zbekiston, balki O'rta Osiyo tarixidan ham aynan bizni hududimizda, ya'ni vatanimiz hududida eng qadimgi davlatlar yuzaga kelishida aynan ana shu daryolar bo'yida dastlabki xalqlarning, qabilalarning yashashi asosiy zamin yaratilishiga sababchi bo'lgan. Va Xorazm, Baxtriya kabi o'troqlashgan bir xalqlarni, qabilalarni davlati yuzaga kelishiga sabab bo'lgan bo'lsa, bundan tashqari asosiy mashg'uloti chorvachilikdan iborat bo'lgan saklar va baktriyaliklar kabi xalqlar ham yashaganligini guvohi bo'lgan edik. Mana ushbu xaritada esa O'rta Osiyo hududidagi qabilalarni ko'rishimiz mumkin. Amudaryo va Sirdaryo hududlarida, asosan Sirdaryoda saklar, Sirdaryoning quyi va o'rta qismi, yuqori qismida ham saklar ko'chmanchi tarzda yashagan bo'lsa, Amdaryo hududlarida massaget qabilalari yashagan ekan. O'troqlashgan qabilalar yoki xalqlar esa bu asosan Sug'diyona, ya'ni Sug'tlar yashashgan, Baxtriylar va Xorazmiylar edi. Davom etamiz. Keyingi mavzularimizdan sizga ma'lumki, 6 sinf tarixi mavzularidan keyinchalik jahon tarixida, butun dunyo tarixida birinchi imperiya hisoblanadigan Ahamoniylar imperiyasi tomonidan
O'rta Osiyo xalqlarini bosib olinishi haqida gapirilgan edi. Ya'ni milotdan avvalgi 6-4 asrlarda o'lkamiz hududi Ahamoniylar tomonidan istilo qilindi. Dastlab Kir 2 va ularning keyingi hukmdorlari, podshohlari Doro 1 tomonidan ishg'ol qilingan edi. Albatta bu davrda ham yurtimizda ularga qarshi harakatlar olib borildi. Siz yoningizda bo'lsa, demak Saklar, Massagetlar va umuman olganda barcha O'rta Osiyo qabilalari va xalqlari Ahamoniylarning, demak, hukmronligiga qarshi chiqishgan edi. Keyingi bosqichlarda mana Ahamoniylar imperiyasidan so'ng Aleksandr Makedonskiy tomonidan ishg'ol qilinishi haqida gapirib o'tgan edik. Endi mana bu xaritaga e'tibor bersangiz, bunda Buyuk Ipak yo'li tasvirlangan. Ya'ni Buyuk Ipak yo'lini O'zbekiston tarixida qanday ahamiyati bor? Ya'ni bizga ma'lumki, davlatlarning rivojlanishida asosan savdo yo'llari muhim ahamiyat kasb etadi. Nima uchun? Chunki aynan o'sha savdo aloqalari olib borilishi natijasida nafaqat iqtisodiy jihatdan mamlakatlar aloqaga kirishadi, munosabatlarga kirishadi, balki madaniyat, siyosat va boshqa sohalarda ham o'zaro demak munosabatlar o'rnatilganligini ko'rishimiz mumkin. Va aynan Buyuk Ipak yo'lini boshqa mamlakatlarga nisbatan aynan O'rta Osiyo tarixida muhim ahamiyat kasb etishini o'ziga xosligi nimadan iborat? Ya'ni Buyuk Ipak yo'lining chorrahasi aynan O'rta Osiyoda joylashgan edi. Mana yana bir sizga savollar bilan murojaat qilmoqchiman. O'tilgan mavzularni qanchalik yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz, albatta bu savollarni tezkorlik bilan javob bera olasiz. E'tibor bersangiz, jadvalimizda ikki qator kiritilgan va birinchi qatorda tarixiy sanalar, ikkinchi qatorda esa aynan shu tarixiy sanalarda qanday voqeliklar yuzaga kelganligini ko'rsatish uchun, demak kalit so'zlari berilgan. Ya'ni birinchisi, qani eslab ko'ring. Milotdan avvalgi 530-yilda, ya'ni Kir 2 Massagetlarga qarshi hujum qilganligini aytishimiz mumkin. Milotdan avvalgi 530-yilda Ahamoniylar imperiyasining hukmdori Massagetlar yurtiga bostirib kirgan edi. Lekin Massagetlar malikasi Tumaris Kir 2 qo'shinlarini mag'lubiyatga uchratib, demak, Ahamoniylar imperiyasiga yaxshigina zarba bergan edi. Keyingi milotdan avvalgi 522-yil, keyinchalik Ahamoniylar imperiyasi to'liq O'rta Osiyoni bosib olishi natijasida keyingi hukmdorlardan biri Doro 1 Marg'iyona hududida Frada boshchiligida boshlangan qo'zg'olonga qarshi yurish qilgan edi va bu qo'zg'olonni bostirib o'zining Behistun bitiklari, ya'ni qoya yozuvlarida o'sha yozib qoldirganligini guvohi bo'lganmiz. Milotdan avvalgi 519-yilda aynan qanday? Mana Sukunxa va Behistun bitiklari degan kalit so'zlar mavjud. Aynan milotdan avvalgi 519-yilda Saklarning, ya'ni Sukunxa bu kim edi? Ya'ni Saklarning hukmdori. Behistun bitiklarida aynan Sukunxa haqida Doro 1 ma'lumot qoldirgan edi. Milotdan avvalgi 490-yilda esa Marafon jangida aynan Yunon-Fors urushlarida Saklar o'zining jasoratini ko'rsata olib, demak, Forslarning qo'shinlarida demak, o'zining jangovorligini ko'rsata olganligini guvohi bo'lamiz. Mana shu xaritada aynan Aleksandr Makedonskiyning ya'ni Maroqanda hududiga, ya'ni O'rta Osiyogacha bo'lgan hududni bosib olish demak xaritasi berilgan. Dastlab demak Fors davlati qo'shiniga qarshi hujum qilgan bo'lsa-da, keyinchalik demak Baktriyani egallash orqali O'rta Osiyoga ham bosirib kirganligi xaritasi berilgan. Keyinchalik esa darslarimizdan ma'lumki, sizda mana bu Aleksandr Makedonskiydan so'ng Salafkiylar davlati, Salafkiylardan keyin Yunon Baktriya davlati, Yunon Baktriya davlatidan keyin Kushon davlatlari yuzaga kelganligini eslab olishimiz kerak bo'ladi. Aynan 7 sinf O'zbekiston tarixida mavzularimizni davom ettirishimiz uchun bu hududdagi qadimgi davlatlarni, aynan Kushon, Xorazm,
davlatlari haqida to'liq ma'lumotlarni yodga olishimiz zarur bo'ladi. Chunki tarix boshqa fanlar kabi o'zaro bir o'xshash jihati borki, voqeliklarni bir-biriga bog'lab turib o'rganilmasa, demak, mazmun chiqmaydi va o'zlashtirishimizda ancha qiyinchilik, muammolar yuzaga kelishi mumkin. Endi yodga olamiz. Tarixiy atamalardan ko'rsatishga harakat qilaman va bu tarixiy atamalarni siz yodga olib javob berishga harakat qiling. Demak, akinak nima edi? Akinak bu O'rta Osiyo xalqlarida jangovar xanjar edi. Keyingi atamalardan nautaka. Nautaka bu hozirgi demak, Qashqadaryo hududining sharqiy qismida joylashgan qadimgi shahar. Keyingi atamalardan albatta o'ylaymanki, bu atamani ham siz yodingizga soldingiz. Demak, Sagaris bu demak, jangovar oybolta edi. Palitimet. Palitimet bu Zarafshon daryosining qadimgi nomi hisoblanardi. Zaryasov. Zaryasov bu Yunonlar, ya'ni Makedonlar o'lkamizga bostirib kirgan vaqtida, demak, mavjud bo'lgan Baxtra davlatining poytaxti bo'lgan Baxtra shahrining demak qadimgi nomi. Ershi. Ershi bu qadimgi davrda, ya'ni aynan hozirgi Farg'ona hududidagi Dovon davlatining poytaxti hisoblanadi. Keyingi yana bir atamasimiz Bityan. Yodingizda bo'lsa, Bityan bu Xitoyliklar tomonidan, ya'ni Qang davlatining poytaxti sifatida mana shu Bityan deb atalgan edi, Qang davlatining poytaxti. Demak, ushbu xaritadan ko'rishimiz mumkin, darsimizning, ya'ni 6-sinf darsimizning yakunida aynan Kushon podshohligini biz o'tgan edik va aynan ushbu xaritada Kushon podshohligining mavjud bo'lgan hududlari tasvirlangan. O'ylaymanki, bu xaritalar orqali siz o'tilgan mavzularni bir takrorlab oldingiz. O'zbekiston tarixida o'rta asrlar tarixi 3 davrga bo'lib o'rganiladi va ular qaysilar? Ya'ni birinchi davrimiz 4-chi va 9-chi asrlar, bu ilk o'rta asrlar deb nomlanadi. İkinci davr ise 9-15 asırlar, rivojlangan o'rta asırlar hisoblanadi. Ve üçüncü davr 16-18 asırlar, so'nggi o'rta asırlar hisoblanadi. Ve 7 sınıf O'zbekiston tarixida biz o'rta asırlarını birinci ve ikinci bosqichlarini ko'rib chiqamiz. O'rta asırlar tarixiga oid manbalar, biz 6 sınıfta o'tganimiz kabi bu manbalarni iki turga bo'lishimiz mumkin ekan. Bu qanday manbalar? Birinchi navbatda moddiy manbalar va ikkinchi turi yozma manbalar. Agar yodingizda bo'lsa, 6-sinfda ham barcha tarixiy manbalar asosan ikki turga bo'linganligini guvohi bo'lgan edik. Mana hurmatli o'quvchilar, bugungi mavzumizni mazmuni shundan iborat edi va sizga darsimiz yakunida quyidagi mustaqil demak, bajarishingiz uchun vazifa bermoqchiman. E'tibor bering. Ushbu mustaqil ishimizda nima qilishingiz kerak bo'ladi? Ya'ni, qadimgi Xorazm tarixiga oid manzilgohlarni nechanchi asrlarga oid ekanligini aniqlang. Quyidagi jadvalda aynan Xorazm hududida, qadimgi Xorazm hududida mavjud bo'lgan yodgorliklar keltirilgan. Va bu jadvalni to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi vazifamiz Kushon podshohlari amalga oshirgan islohotlarni yozing. Sizga ma'lum, Kushon podshohlari darsligimizda 3 Kushon podshosi keltirilgan edi. Ya'ni Kuzula Katvis, Vima Katvis, Kanishka. Va ularning islohotlarini jadvalni to'ldirish orqali o'z ustozingizga yuborasiz va aloq baholarni olishga harakat qilasiz deb umid qilamiz. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.
Bola canım. Ana endi sen derslerini müstakil o'rganishing uchun turli video dersler internet tarmog'ida joylandi. Mana, qaragin. Edu Market, Online Maktab, Uz Khan Akademiya. Ayjon, ayjon, televizorda dars mashg'ulotlari boshlandi. Hozir chiqamiz. Mana derslarim ham tugadi. Barakalla. Burxon? Labay ayjon. Kela qo bolam. Darslaring qabul bo'ldimi? Ana endi kitob o'qiymiz. Ojon, keling bugun she'r eshitaylik. Juda yaxshi fikr. Qani, kela qol. Kitob o'z saytida she'rlarning audiosi bor. Hozir shuni eshitamiz. Farzandlarimizni bilim olish uchun yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanaylik. Ularda kitobga bo'lgan mehrni kuchaytiraylik. Zero farzandlarimiz bu bizning kelajakimizdir.